Yo, barcha-barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Norax Minecraft va mani yangi videomga xush kelibsiz. Bugungi videoda artefakt va qishloqqa o'zaro bellashadi. Qani, kim yutar ekan? Doimgidek, menimcha, Arti yutsa kerak, nima deb o'ylayman. Okay, let's go, va bular qurishni boshlab yuborishdi. Iya, bitta narsani aytman ma'qul. Bu akvaparklar jangi va aytganchalik, bu yerda kim zo'r akvapark qursa, o'sha o'yin g'olibi bo'ladi. G'olibni esa bilasizlar, obunachilar kim aniqlashini, menda kamina kamtarin doimgidek pora orqali aniqlayman, ya'ni kim ko'p pul bersa, o'shani g'olib deb yuboraman. Albatta, hazil bu. Ya'ni, xo'p, siz g'olibni kommentariyada baholaysiz. Qanday tartibda deysizmi? Artefakt yuritsa, 10 dan 7, 10 dan 8 ball berib, sizlar ballarni berasiz. Men esa ballarni hisoblab chiqib, kim yutganini keyingi videoda aytib o'taman. Ya'ni kim ko'p ball yig'sa, o'shani aytib o'taman, ya'ni hisoblab jam ballarini. Albatta, do'stlar, mana video juda zo'r. Bu yerda turaylikchi, meni ustimga qo'yib keta olamikan? Ha, yo'q, qo'yib keta olar ekan bemalol. Okay, let's go. Va bu yerda akvaparkni juda yaxshi quryapti. Mana bu taxtani berib qo'yay. Taxta deb mana nima edi? Yo, nomi g'ishtni berib qo'yay. Akvapark yorqin ranglardan bo'lgani yaxshi va bular yaxshi qilib qurishyapti. Qishloq hozircha sekinroq ketyapti, lekin kattaroq quryapti. Okay, kim yutishini endi video davomida bilib olamiz. Va bu yerda kim yutar ekan? Hop, hozir sizlarga aks sado qildiraman. Mikrofonim bahonada maqtab olay. Bir bir bir. Mana mikrofonimni maqtab oldim orada, nima deysizlar? Zo'rmi, maqtanchoqman, bilasizlar. Okay, bo'ldi. Endi aks sadoni o'chiramiz. Bo'ldi, aks sado o'chdi, do'stlar, va bu yerda Arti sal tezroq ketyapti yo kichkinaroq qurganiga tezroq ketyaptimi? Okay, mayli, kim yutsa ham yutdi, yutmasa ham yutmadi deydi-yu. Bu yerda juda soz, Arti juda tez ketyapti. Ha, aytganchalik, do'stlar, Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lishni unutmang. Qani shu Telegram kanalimda ham tezroq 1000 ta bo'lib olsak. Okay, mana artefakt juda zo'r ketyapti hozircha. Xo'sh, bu ajoyib. Arti nima quryapti o'zi? Ha, bu menimcha sirpanadigan o'sha sirpanchiq bo'lsa kerak, ya'ni akvaparkning attraksion, attrak bir ba xullas, o'sha bir balosi bo'lsa kerak deydi-yu. Gapira olmay qoldim, uzr. Xo'sh, bu yerda endi qishloqqa nimaga keldi ekan? Qishloq hali ham devorlarni quryapti. Bu juda yaxshi, qishloqqa devorlarni quryapti. Doimgidek men o'zim bilan konteynerimni olib kelib olganman. Xo'sh, do'stlar, va men kommentariyada yozib qoldiringlar, hardcore kanal ochmoqchiman. Ya'ni u yerda o'zim survival uyushtiraman. 100 kun, 30 kun yashayman deb. Endi unaqa videoga qiziqadiganlar kam, lekin katta auditoriya bo'ladi. Ya'ni yosh kattaroq auditoriyalar kuzatishadi. Masalan, Minecraftda birorta orolda 100 kun yashayman yoki biror One Blockda 100 kun yashayman. Shunaqa videolar. Agar sizlar shunday videolarni xohlasangiz, adashib ketdim, u kommentariyada yozib qoldiring, xullas. Okay, qishloq pastni qumdan qilyapti. Men doimgidek konteynerimni sindirib qo'ydim oynamni. Konteynerimni o'zim bilan olib kelganman, ya'ni dam olib turishim kerak ora-orada. Zo'rmi, konteynerim qalay chiqibdi, o'zim yasadim deydi-yu. Okay. To'xtang, bu yerda qandaydir xatolik ko'rganday bo'ldim. Ha, yo'q, adashibman. Okay, bo'ldi, yaxshi ketyapti. Arti menimcha o'zi mana birinchi attraksionni qurib bo'ldi. Xo'sh, pastga sirparamizmi? U, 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 mana sakradik va bu juda ajoyib. Xo'sh, bu yoqdachi, qishloq ham juda ajoyib ketyapti va zo'r va ajoyib deydi-yu. Okay, let's go, qishloqqa, biz senga ishonamiz. Olg'a deb. Mayli. Okay. Okay. Okay deydi-yu. Xo'sh, bu yoqda nimalar bo'lyapti? Bu juda yaxshi. Xo'p, endi nima qilamiz? Artefaktnikini ko'ramiz. Okay, va suvga sakradik. Endi bu yoqdan sekin chiqib sakraymikin? Oh, qani, nimaga bo'lar ekan? O, вообще чётко quribdi. Issiqqina kunda maza ketadi-yu, a do'stlar. Xo'sh, juda yaxshi va endi qishloqni oldiga boraylikchi. Qishloq qanaqa uy quryapti ekan? Qalay, skinimi zo'rmi? O'zim yasaganman. O, bilib olinglar. O, bu nima ekan? Mana bu V tugmani bossam yaqinlashyapti. Sizlarda ham shunaqa bo'ladimi? U, bosh aylanib ketdi-yu. Bo'ynim qotib qoldi. To'xtab turinglar. Kompyuter oldida juda ko'p o'tiryapman oxirgi paytda video tayyorlash uchun va buni qanaqa to'g'rilaydi? Ha, mana to'g'rilab oldik. Okay, do'stlar, hozir mikrofonni og'zimga yaqinroq qilib oldim, mayli. Xo'sh, bu yerda tepada tramplin qilib, tramplinmi, tramplinmi, xullas o'shani quryapti-da tepada. Okay, va bu yerda pastga sakrashga tayyorgarlik ko'ryapman. Ya'ni suv qilishiga pastga sakrayman. Xo'sh, tush kelsa naqd oyoq sinadi, oyoq. Mana shu qiziqyapman, pastga sakrab ko'raymikan, ana shu yerga yetib bora olaman. Yo'q, yo'q, pastga sakrasam pishaman. Hozir Arti pastga tushib suv joyini qursa, o'shandan keyin sakrayman pastga. Давай, Arti, biz senga ishonamiz deydi. Qani, tez tez qurib, suv quysayu, men сразу sakradim. Ayo, sal erta sakrab qo'ydim. Boshidan повтор. Hozir suv quyadi mana uchun, mana suv quydi, endi sakrasam bo'ladi. Okay, let's go. Ha, aytgancha, kommentariyada baholash va like bosish ishi bilan esinglardan chiqmasin. Okay, let's go. Xo'sh, bu juda ajoyib. Ho, va ajoyib va zo'r. Xo'sh. Jichi dam olamiz, uxlaymiz. O, mana. Dam olib ham bo'ldik. Endi ular qurib bo'lishgan, men ularnikini ko'rsatib o'taman. Ho, bunisi qishloqining endi jahli chiqishi aniq. Xo'sh, bu yerda bir balo, xullas. Ha, bu yerda buni olib olamiz, buni olamiz, buni olamiz deydi. Okay. Qishloq qayiqlarni enga qo'ydik, gap ham topilmay qolyapti, uzr so'rayman. Buni ham solib qo'yamiz, sandiqni ham sandiqqa solib qo'ydik. Va birinchi Artinikidan boshlaymiz doimgina. Va bo'ldi. Qayig'i nega qo'yganini bildim men. Xo'p, artefaktnikida ikkita attraksion, bitta trampolin bor ekan. Xo'sh, endi bularni sinab ko'ramiz va siz kommentariyada baholash esinglardan chiqmasin. Shuni unutmanglar. Kommentariyada baholab qo'yamiz. Okay, suvga sakraymiz va bu yerda hech balo bo'lgani yo'q va bu menga yoqqani ham yo'q. Trampolinga endi mana bundan chiqar ekanmizda. Lift qilib qo'ysa zo'r ish bo'lardi-yu, mayli. Xo'sh, endi bu yerda sal sekin 2x qilib olamiz, videoni sal tezlashtiramiz. Bir. Ha, videoni tezlashtirmadim. Aslida uchyapman, aytib qo'yay. Ha ha, men nima deb o'yladinglar yani, tushib ketishimga sal qoldi. Tushsam naq oyog'im sinardi-u deydi. Minecraftdagi bagni ko'rsataymi sizlarga, bitta xatoligi. Hozir havoda turibman, sezgan bo'lsanglar. Ko'ryapsizlarmi? Blokda emas, havoda turibman. Bu Minecraftning eng katta xatosi deyiladi. O, orqamachalab sakrash. Naqd suvga oyog'im bilan tushdim. Men bir нормальный roq tushaman dedim. Fizika qonuni ham yo'q, e. O'zi Minecraft fizikalarni yomon ko'radi. Chunki Minecraftda umuman fizika qonunlari ishlamaydi. Okay, let's go. Oh, o, bu yerda sharbat va tort bor ekan. Kola ham shu yerda ekan. O, ichkariga kiramiz. Bu yerda sharbat, bu yerda kola, bu yerda esa tort bor ekan. Mayli, tashqariga chiqib olamiz. Okay, keyin esa mana bu muzlikka uchamiz. Oldin mana bu nima edi bu endi? Qani ketay? A, bu attraksion ekan, sirpanib tushar ekan basseynga. Xo'p, menga keladigan bo'lsak, fikrim, ikki tomonni ham attraksionlari juda kichkina. Menga bu uncha ham yoqqani yo'q. Bu yerga qayiq qo'yamiz. Endi qayiq olib qo'yaylik. Men kreativdaligim esimdan chiqib qolibdi. Okay, men bunda zo'rman. O, ko'ryapsizlarmi? I, bu yerdan sig'mas ekan u. Qayiq qanaqa sig'adi bu yerda? Xatolik-ku. Qanaqasiga qayiq sig'masligi mumkin, ha? Shuncha qurganga yarasha. Ayo, siqqani yo'q qayiq. Mayli, tushib ko'rib yo boshidan, yo IQ ni ishlatish kerakmikan? Ha, bo'pti. Buni olaylik. Menimcha, zo'r, kallamga zo'r ideya keldi. Sirpanib tushayotgani bitta narsani ustiga boramiz. Ya'ni mana u nima edi nomi? Oynani ustiga. Okay, endi oynani ustiga mana shunaqa sakrab olmoqchi edim, o'xshamay qoldi cho'da. Oynani ustidan chiqib ketish yo'li ham yo'q ekan bir dona. Mayli, bu yerdan chiqishi umuman yo'q ekan. Xullas, qishloqqa va Artiga 10 dan necha ball berasiz? Artiga men 10 dan 7, qishloqqa ham 10 dan 7 beraman. Ko'rishguncha xayr.